Assalomu alaykum. Havo yaxshi ketyapsizmi? Xudoga shukur, Xudoga shukur. Yaxshi yuribman-u, xo'jayinim kelmaganlarga ichimga tushmayapti. Tatmayapti-da menga. Tatmayaptimi? Allohim birga kelishlik nasib qilsin. Atganlik kelsin. Hoji bobolar bilan, Hoji pochchalar bilan tez kunlarda katta hajga kelishini Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Birgalikda kelib Arafatda bir-birini haqqingizga duolarni qilib yuringlar. O'g'illaringizni, qizlaringizni, nabiralaringizga bosh bo'lib, duogo'y bo'lib yuringlar. Aytgan. Assalomu alaykum. 349 va 351 guruhlar Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Bugun Madina shahrida Odest Ol Madina oshxonasida kechki ovqatlar, mana чечевица, no'xat sho'ri, sho'rva, tovuq oyog'i, bulyoni, mevalar, shirinliklar, salatlar, barchasi ziyoratchilarimiz uchun. Bismillahirrohmanirrohim. Allohim farzandlarim umri rizqiga baraka bersin, tenjani sog', umrini uzoq qilsin. Rustamjonni ham, Rasuljonni ham tenjani sog' bo'lsin, qizlarim ham tushgan izin bo'lsin. Safarlarda yuribdi Allohim, meni shaylarga jo'natgan sababchi bo'lgan o'g'lim Rasuljonni tenjani sog' qilgin, Rustamjonni ham topganiga baraka bergin. Er xotin birlikda kelsin, kelar shu kunga hammamiz birlikda shaylarga kelaylik. Bizga bosh bo'lib kelgan tenjaningiz sog' bo'lsin, o'g'lim, sizni ham bolalaringizni huzurini ko'ring. Ota-onangiz sizni huzuringizni ko'rib yursin. Nimaki niyatlarimiz bo'lsa, Alloh niyatlarimizga yetkazib qo'ysin. Otamizdan mehr oqibat ko'tarilmasin. Allohim kelinimga ham oh yo'l oh kundan berib, ikki jonni salomat qilib, eson omon qutulib olsin. Amin. Qizlarim, o'g'illarim qo'shgani bilan qo'sha qursin Allohim. Allohim bu oxiri qilib qo'ymasin, bardavom qilsin, yana qaytib kelishligini, hammamiz katta hajga kelishligini Alloh nasib qilsin, tenjaningni sog', umringni uzoq qilsin. Rahmatullohi va barakatuh. 349 guruh ziyoratchi erkaklarni Ravzai Sharifga qarab olib ketyapmiz inshaalloh. Assalomu alaykum. Mana 354 Namangandan kelgan 349 guruhlar hammasi mana Ravzai Sharifga kirib ketishyapti inshaalloh karim. Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Mana 349 guruh ayollarini hammalarini ravzaga inshaalloh tayyorlab turishib olib ketyapmiz. إن الحمد والنعمة لك والملك. إن الحمد والنعمة لك والملك. لبيك لا شريك لك لبيك. لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Hammamizni Alloh sizni g'oyibidan birga.